Tohir Rahmonov degan birodarimiz ustoz qaysi holatda vafot etsa shahid maqomida bo'ladi? Shahidlik ikki xil bo'ladi. Shahidi a'lo bor, hukman shahid bor. Shahidi a'lo e'tiqodi dini yo'lida Allohning roziligini atab, Alloh subhanahu va taoloning tavhidi bayrog'i ostida dushmanning hujumi yoki talab jihodining oqibatida maydonda yarador bo'lsa va davolanmasdan o'sha ichkarini o'zida davolashga ulgurmasdan vafot topsa, uni shahidi a'lo deyiladi. U yuvilmaydi, kiyimlari bilan ko'miladi. Kiyimi bilan, uni kiyimi pok, uni qoni uni poklaydi, uni g'usl qildirilmaydi. Bu shahidi a'lo bu. Bu jannatga kiradi va bu bandalardan qarzi bo'lsa, qarzini to'lab keyin kiradi. Buni avval ham aytganmiz. Lekin o'sha 70 ta o'zining yaqinlaridan shafoat qilishligi, xuri ayinlardan unga nasib bo'lishligi to'g'risida hadislar bor. Bu shahidi a'lo. Endi hukman shahidlar bor. Masalan, homilador holda iymonli bir ayol homilasini dunyoga keltirish mobaynida vafot topdi. Shahid bo'ladi. Shahida bo'ladi. Bir uy bosib qoldi, uyini tagida qolib ketdi, shahid bo'ladi. Suvda cho'kib vafot topdi. Iymoni, e'tiqodi bo'lsa, shahid bo'ladi. Alloh yo'lida oilasini boqaman deb rizqi uchun safarga bordi, o'sha yo'lda vafot topdi. Shahid bo'ladi, hukman shahid. Vabo tarqadi, vabo tarqaganligi uchun uydan chiqma deyildi. Allohga umid qilib, Alloh xohlagani bo'ladi dedi-da, uydan chiqmasdan o'sha joyda vafot topdi. Shahid bo'ladi. Mana shu jumlalarni gapirsak, bizni gapimizni avval hammasini eshitib to'g'ri deb kelgan u endi xato topib olgandek odamlarga ana bu shahidlikni ma'nosini hamma yoqqa burib tashadi. Maska tarqasa ham shahid jihod qilyapti deyapti deb masxara qilishyapti. Bular hammasining tagida abrorning emas, Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hadislari yotibdi. Bu gap biz tomondan naql xolos. Naql bular. Payg'ambar alayhi salatu vasallam bu va'dani berganlar. Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu umri mobaynida jihod maydonlarini tark qilmagan, hattoki jihod maydonlarida mashg'uloti ko'payib ketganligidan Qur'on qiroatini biroz ya'ni kelishtira olmay qolgan. Namozga o'tgan paytda Qur'onda adashib ketib, odamlarga biz jihodda ko'p mashg'ul bo'lib Qur'ondan uzilib qoldik, bizni mas o'zinglar o'tinglar namozga deganlar. Shu zot jang maydonida vafot topmaganlar. Badallarida qilich, nayza, kamon o'qi tegmagan joy qolmagan. Xolid ibn Validni radhiyallohu anhu umrlarida biror marta mag'lubiyatga uchramaganlar. Hattoki mushriklik paytlarida ham islomga kirmagan vaziyatlarida ham o'zlarining askariy quvvatiga qo'mondon bo'lganlar. Uhud ma'rakasida, Uhud jihodida musulmonlarni ustidan g'alaba qozonish Xolid ibn Validning taktikasi bilan bo'lgan. Unda musulmon emas edilar. Islomga kirganlaridan keyin Xolid ibn Valid qaysi askarga qo'mondon bo'lsalar faqat yutganlar. 10 ming ta sahoba 200 ming rum askarlarini orqaga chekinishga majbur qilishgan. Taktikalari shunaqa. Qo'mondon. Hatto Umar radhiyallohu anhu jang maydonidagi Xolid ibn Validni qo'mondonning askarlik, amirlik quvvatini kesib azil qilganlar. Ishdan bo'shatganlar ya'ni. Nimaga deyishganda askarlar e'tiqodi buzilmasin. Xolid ibn Valid borligi uchun yengiyapmiz deb o'ylamasin. Nusrat Allohdan. U bo'lsa ham, bo'lmasa ham Alloh taolo g'alaba beradi. Boshqa odamni o'rniga qo'yganlar. Shu zot Himsda, Shomda vabo tarqagan joyda vafot topganlar. Hozir adashmagan bo'lsam, yo shu sahobaga yo boshqa bir sahobaga Umar radhiyallohu anhu xat yozadilar. Xatim borgan zahoti tezda yo'lga chiq. Xatim borgan zahoti tezda yo'lga chiq. Deb xatni o'qigan sahoba aytadiki, xatni orqasiga yozib aytadiki, ya amir al-mu'minin,
sizni nima tashvish bilan meni chaqirayotganingizni bilaman. Bizda vabo tarqagan. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning va'dalariga meni umidim bor. Vabo tarqagan joydan chiqmanglar deganlar. Men o'sha payg'ambar alayhissalom va'da bergan shahodatni qabul qildim. Siz rozi bo'ling deb xatni berib jo'natganlar. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga xat yetib borganda xo'ngrab yig'laganlar. Soqollari hol bo'lib ketgan. Ya'ni qutqarishi iloji yo'q. Xuddi shu vaziyatda Xolid ibn Valid ham vabo orqali shahid bo'lganlar ya'ni. Ya'ni vabodan halok bo'lgan insonni ham iymoni, e'tiqodi, tushunchasi bo'lsa, u shahodatni va'dasini oladi. Demak, bu keng mavzu. Biz nimaga bu mavzuni keng ekanligini doim ta'kidladik? Chunki oramizda ba'zi jamoalar qo'llariga qurol olib olib, jihod deganda o'zlarining faoliyatlarini rasmiylashtirishga urinishdi. Shahid deganda faqat o'zlarini biz shahid bo'lyapmiz degan gaplarga burishga urinishdi. Nimaga bunaqada burishga urinishdi? Bular faqat shahidlik, jihod, hijrat deganda o'zlarining faoliyatlariga odamlarni jalb qilish taktikasini qo'llashdi. Biz aytdikki, to'g'ri, u ham to'g'ri shahid bo'ladi, lekin sizlarning qurol ko'targan jamiyatinglar musulmonlar jamiyati, sizlarga qurol berayotganlar globalistlar. U orqanglarda turgan sizlarga u qurolni berib, ur falonchini, sol, sen haqiqatdasan, sen haq yo'ldasan, nima uchun turklarga bo'ysanishing kerak, nima uchun mana bu Suriyada bunaqa tinchlik bo'lish kerak deb orqadan pompalayotganlar musulmonlar emas edi. Qanaqa qilib sizlar o'zingizlardan o'zingizlar uni jihod deb nomlavordinglar? Kim e'lon qildi sizlarning bu jihod degan gapinglarni? Ha, falonchi e'lon qildi. U falonchini ko'rsangiz, da'vatchi. Ahli ilmlar tomonidan gapiradigan odam emas. Jum'ada gapirgan, falon narsa jihod degan bo'ldi. Shuni hammasi jihod deb o'ziga fatvo deb qabul qilib olgan. Shahodat keng mavzu. Jihod keng mavzu. Albatta, jihodda shahid bo'lganlarni shahidi a'lo deyiladi. Lekin musulmonga qaratilgan o'q, musulmondan otilgan o'q o'rtasidagi jangni bu jihod deb nomlamaydi hech kim. O'zi nomlab olsa jihod bo'lavermaydi. Odamlar o'zi biz mana jihod qilyapmiz desa jihod bo'lib qolavermaydi. O'ziga mujohid deb nom qo'yib olgan nechta odamlarni ko'ryapmiz, mujohid emas, nomussiz odamlar. Ota-onasini la'natiga uchragan odamlar. Oilasida bir o'rni yo'q, qayerdadir ishlagani borgan, pul topolmay kimnidir tuzog'iga tushgan, Turkiyaga borib, Suriyaga sotilib ketgan odamlar. Endi ular orqaga qayta olmasligini bilgani uchun o'sha joydagi aura, o'sha joydagi fikriy muhitdan ta'sirlanib, bizni xoin, sotqin deb hamma benomus gaplarni gapirib yotibdi. Din, shariat nuqtai nazaridan gapir desiz, hech narsa bilmaydi. Men qo'ydim, ikkitami uchtasini qo'ydim, ko'pchilik biladi. Mutlaqo saviya yo'q. Din, shariat nuqtai nazaridan mutlaqo saviya yo'q. Muaskarga qurol otishni o'rgatishgan, armiyada xizmat qilgan singari. Ularni ya'ni real praktikada qo'llab, foydalanib ishlatishyapti. Bu jihod qilyapman, Rabotda turibman deb yuribdi o'zi. Kalimalarining asli nuqtasini ham bilmaydi. Siyosiy ma'noda kimga xizmat qilyotganini ham bilmaydi. Suriyada musulmonlar parokandasi chiqib, pachaga chiqib yotibdi. Trump janoblari borib, Quddusni poytaxt deb e'lon qilyapti. G'olan tepaliklarini shundoq odamlarni ko'z o'ngida Izroilga topshiryapti. Unga hech kim qarshi chiqa olmayapti. Qarshi chiqishi mumkin bo'lgan quvvatli davlatlarni pachag'ini chiqarib tashlashdi. O'zini ichki nizolarga tiqib. Demokratik da'volar bilan Arab bahori deb boshlab, ish yurmay qolgandan keyin endi bu joyda jihod deb harakatni aylantirib yuborishdi. U joyda endi mazlumlar, bechora musulmonlar, bolalar talofatga uchrasa, ularni rasmini ko'rsatib, mana imomlar xoinlar bunga sababchi deyapti. Abu Solih birodarimiz Abu Saloh birodarimiz. Buni qilmanglar deb Buti rahimahulloh tillaridan tuk chiqdi gapiraverib. Xoin dedinglar, voy bu ish noto'g'ri. Noma'lum bo'lgan jarni yoqasiga kelib olib, odamlarni chaqirilmaydi.
orqanglarda kim turganligini sizlar bilmaysizlar. Nima o'yin bo'lganligini. Buni oqibati sizlar o'zingizlarni bu jarga otib yuboradi desa, sen kofirsan, murtadsan, sen saroy mullasisan deb o kishini suiqasd qilishdi. Kim suiqasd qilganligi hozirgacha ham ma'lum emas o'zi. Birortasi bo'yniga olmaydi. O'zi murtad degan. O'sha Alloh rahmat qilsin uni ham. Abdullah Buhari. Yumshoq he bilan aytaman chunki yumshoq he bilan yozishardi. Abdullah Buhari. Mirza G'olib. Men doim iymonli musulmon deb aytaman uni, Alloh rahmat qilsin. Lekin shu Dajjal, xoin, kofir deb gapirardi. Lekin vafot topganlarida u kishiga nisbatan qilingan xuruchni hech kim bo'yniga olmadi. Nima uchun olmadi? Ola olmaydi. Chunki u kishining makonati barcha musulmonlarning qalbida ma'lum. Mana biz o'ldirdik deya olmadi. Chunki murtad degan gapi yolg'on edi. Rost bo'lsa biz o'ldirdik deyishardi. Unaqa deya olmaydi. Hukumatga to'nkashdi. Hukumat bizmas bunga to'nkadi. Chunki obro'li insonni, sharafli insonni mana shunaqangi orqasidan pichoq uriladi xolos. Hazrati Ali'ni orqasidan xanjar urishdi. Hazrati Umarni orqalaridan pichoq urishdi. Nomardlarcha rujulati yo'q insonlar qildi bu ishni. Kim qildi? Hech kim bo'yniga olmadi. Bu tini hech kim bo'yniga olmadi, Alloh rahmat qilsin. Lekin bugun butun ummatni ichida nima deyiladi uni? Mehrob shahidi deyiladi. Shuning uchun shahidlik albatta shariat ko'rsatgan yo'nalish bo'yicha shahidlik bor. U qurollik mavzusi biroz jiddiyroq mavzu, lekin o'shanga cheklanmaydi. Shahidlikni maqomi ko'p. وانتشت روحي